Diqqat qidiruv. Andijon shahar 1-kishik daha 18-uy 9-chi xonadonda yashovchi 1993-yilda tug'ilgan Mannopov Hamidullo Mutalib o'g'li joriy yilning 2-yanvar kuni soat 10:00 yashash uyidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 91-484-12-18-74-223-59-52 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Mannopov Hamidullo Mutalib o'g'lining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Mening o'g'lim Mannopov Hamidullo 2024-yil 2-yanvarda ko'chaga chiqib ketib, qaytmadi uyga. Oğlum, beni öğretken bu sen, işleyken bu sen, kayıt oğlum ya.